Assalomu alaykum Yevropa gaz obunachilari. Kuningiz fayzli, barakali bo'lsin. Boshlagan kuningiz. Ko'rib turganingizdek, bizni ishimiz avjida. TM Gentra, Jack, bu yerda Haval mashinalari. Bugun obeddan keyin bo'lsa ishimiz avjida. Haval Junior, ikkita Haval Juniorga propan, yana bitta Haval M6 ga ham propan qo'yib berdik. Endi boshladik to'g'rirog'i. Ko'rib turganingizdek, bu Haval mashinamiz yangi salafan pachka. Yangi salafan pachka. Мокрый. Bu tarafda esa ikkitasi ham oq, ikkalasi ham Haval, faqat pozitsiyasida farqi bor. Bu M6, bu Haval Junior bo'lyapti. Bu mashinalarimizga ikkalasi, uchalasiga ham propan 61 talik установка qilib beryapmiz. Ish jarayonida ko'rib turganingizdek, reduktorimiz итальянский AT09 Nordic reduktori bo'ladi, originali. Boshqaruv blok, ya'ni miyamiz Avansi 32 4. Ko'rganingizdek, u ham originali, buni подделка si yo'q. O'zining OBD funksiyalari bor. Аккуратно qo'yilgan. Форсунка italyaniki, Royal firmaniki, bu ham originali. Eng fulli. Установка jarayonida bular oddiy 1,5 motor hisoblanadi. 1,5 motor bo'lgan 4-paketni, MP motor bo'lgan 4-paketni propan установка qilinmayapti. Ish jarayonimiz hammasi ish avjida ketyapti. Ko'rib sifatli original запчасть lar bilan Yevropa gazi har doim sifat bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Biz hammasi original pul запчасть lar ishlatamiz. Eng muhim narsasi, bizda hech muammo bo'ladi propanda. Biz hech qanday shlanglar va xomutlargacha original qo'yib beramiz. Ko'rib turganingizdek, mana bu tarafda Haval M6 mashinamizga установка jarayonida hamma narsa original запчасть lar bilan, итальянский форсунка originali, o'zining yo'lda mana ish jarayonida аккуратно kesib, keksadan olingan simlarni аккуратно qilib, зажим larni qilyapmiz. Bu ham Avans 32 to'rningilar bilan qo'yilyapti. Bu tarafda ko'chatni olib, ko'chatlarni qo'yib beryapmiz. Salon ichini, salon ichi ko'ryapsiz, bir baho berishingiz mumkin. Akamiz Andijondan kelgan ekan, bizga ixlos qilgan ekan, videolarni ko'rib kelgan ekan. Ishonchini avvalom rahmat. Albatta biz sifatli propan установка qilib beryapmiz. Buni orqa qismi 61 talik ketadi. Ko'rib turganingizdek, 61 talik tekis turibdi. 61 ta balon qo'yildi, bo'ldi. Mana ko'rishingiz mumkin. Hozir olamiz. Shunda 61 talik установка larni qo'yib beryapmiz. 61 talik. O'zini o'zi yopsa bo'ldi 1,5 dan. Belarusniki. Ikkalasi ham originali. Belarusdan qo'yilyapti. Havollar kuni deb qo'y. Ha, bugun Havallar kuni. 3 ta Haval, 3 ta Trekker. 3 ta Haval, 3 ta Trekker, 3 ta Gentra, 3 ta Cobalt. Hammasi uch bo'ldi. Sifatli. Ulug'bek aka, Ulug'bek ukam nomer oling. Alloh rozi bo'lsin. Ko'p ishimiz yonyapti, ish avjida. Haval, Haval, Kech Haval. bo'lishiga qaramasdan. Shesgran tutib, Kech bo'ldi, ishimiz avjida. O'zi sifatli metan установка ni klientlar har doim ko'p bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, klientlarimiz ko'p. Mashinalar o'chetni kutib o'tiribdi. Аккуратно tushadi. Mana запаска si qanday turadi degan uchun, Haval uchun mana ko'rishingiz mumkin. Bu tarafda Gentra mashinamiz. Metan установка qilindi. Hammasi original запчасть lardan qo'yilgan. 4-paketni, birinchi unda miyamiz o'sha mashhur Basuka 24 ga 4 Yevropaga tegishli. Buni подделка si yo'q, originali. Форсунка italyaniki, Royal firmaniki. 100% original. Hech qanday shu maxsus fragment shlanglar va xomutlardan. Reduktorimiz X original reduktor. Bu 170 ot kuchiga ega. Bu mashinamiz o'zi 106 ot kuchi bo'ladi. Undan ham yuqori original запчасть lar bilan qo'yib berdik. Talabga, sifatga javob beradigan 1 yil kafolat garantiyalari bor запчасть lar bilan qo'yib berdik. Xudo xohlasa, mashinamiz bo'ldi. Endi bu yoqda ish avjida. Bitta kompyuter programmalarni qilib bersak, xudo xohlasa, mashina tayyor. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa qilishingiz mumkin. Har qanday turdagi mashinalarga metan bilan, propan bilan sifatli qilib, chiroyli qilib beramiz. Eurogaz har doim bir qadam oldinda. Bizning manzil, ko'rib turganingizdek, Yevropa gaz deb yozib qo'ygan. Sirdaryodan Toshkentga kelishingizda Uzgaz yo'ldan yurganingizda 1,5 kilometrdan keyin mumkin razvoddan Qayl gazi o'ng tarafda, Jizzaxdan kelganda eski Sardoban yo'li kelganda yo'lni bo'yida, kanal bo'yida shunday kiradi, ko'prikchamiz bor. Eurogaz deb yozib qo'ygan katta qilib, to'rt talasan bir xil darvoza, o'sha kelaversa. Shunaqa sifatli va metan va propan xizmatlar bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni kuzatgan obunachilarimizga bitta layk bosib qo'yish va подписка bosish esdan chiqmasin. Salomat bo'lasizlar. Bu videoni metan va propan qo'ymoqchi bo'lgan akalarga jo'natib qo'yasizlar.